Assalomu alaykum zo'pa singillar. Hozir butulkani to'qishni boshlaymiz. Buning uchun men jigarrang ipdan foydalandim. Jigarrang ipdan sehrli halqa olib, ichiga 8 dona petli to'qidim. 8 dona petli to'qiganimdan keyin uni soskada qilganimizdaqa 5-6 qator to'qib olamiz. To'qib olganimizdan keyin bitta to'qiymiz, bitta ko'paytiramiz va petlalarimiz soni 12 dona bo'ladi. Mana petlalarimiz soni hozir 12 ta. Undan keyin shu 12 ta petlani ko'paytirmasdan, ozaytirmasdan bir qator to'qib chiqamiz. Bir qator to'qib chiqqanimizdan keyin 2 ta to'qiymiz, bitta to'qiymiz, bitta ko'paytiramiz va petlalarimiz soni 18 taga chiqadi. Keyingi qatorda esa 2 ta to'qiymiz, 1 ta ko'paytiramiz. Petlalarimiz soni 24 donaga chiqadi va undan keyin ipimizni pushti ipga almashtiramiz. Men 24 tani to'qiganimdan keyin pushti ipimni ulab oldim. Endi bu joyda 3 ta to'qiymiz, 1 ta ko'paytiramiz. Mana endi keyingi qatorda nima qilamiz? Keyingi qatorda faqatgina shu petlalarimiz orqa taraflarini to'qib ketamiz. 1 2 shunday qilib 30 ta petlani orqa tarafini to'qib chiqamiz. Mana shunday chiziq qolish kerak oldida. Mana shunaqa to'qib kelganimizdan keyin ko'rinishi shunaqa bo'ladi va yana 2 qator oddiy qilib to'qib kelamiz 30 ta petlani. Mana qizlar, ko'rib turganlaringizdek 2 ta oddiy to'qib chiqdim, 2 qator. Endi bundan keyin yana shu boshda qilganimizdek qilib, faqat orqa petlalarini to'qib, bir qator to'qib chiqamiz. 30 ta petlani. Xuddi shu qatorda qilganimizdek qilib. Mana qizlar, to'qidim. Oq ipimni uladim, pushti ipimni kesdim va bundan keyin oq ip bilan davom ettirib ketamiz. Endi bundan keyin 3 qator oq ip bilan 30 ta petlani to'qib chiqamiz. Mana qizlar, 3 qator oq ipda to'qib chiqdim, 30 ta petlani. Endi keyingi qatorda 3 ta to'qiman, bitta ozaytiraman, 24 ta petla qoladi. 3 ta to'qiman. 1 2 3 va bitta ozaytiraman. Bitta ozaytiraman. Shunday qilib qatordan oxirigacha 3 ta to'qib, bitta ozaytirib kelaman. Mana qizlar, 3 ta to'qib, bitta ozaytirib keldim. 24 ta petla bo'ldi. Endi keyingi qatorda 24 ta petlani ozaytirmasdan, ko'paytirmasdan to'qib chiqaman. 24 petlani ozaytirmasdan, ko'paytirmasdan. Mana 24 petlani ozaytirmasdan, ko'paytirmasdan to'qib chiqdik. Endi keyingi qatorda 3 ta to'qiymiz, 1 ta ko'paytiramiz. Petlalarimiz sonini yana 30 taga chiqaramiz. 3 ta to'qiymiz, 1 ta ko'paytiramiz. 2 3 va bittasini ko'paytirdik. Shuning qilib qatorda oxirgacha 3 ta to'qib, 1 ta ko'paytirib kelamiz. Mana bu qatorda 30 ta qildik petlalarimiz. Endi yana bir qator shu 30 ta petlani ozaytirmasdan, ko'paytirmasdan to'qib kelamiz. Mana endi keyingi qatorda nima qilamiz? 3 ta to'qiymiz, 4 ta to'qiymiz, bitta ko'paytiramiz. 30 ta petlamizni 36 taga chiqaramiz. 4 ta to'qiymiz, bitta ko'paytiramiz. 2 3 4 va bitta ko'paytirdik. Shunaqa qilib qatorda oxirigacha 4 ta to'qib, bitta ko'paytirib kelamiz. Mana petlalarimiz soni 36 taga chiqqandan keyin 3 qator 36 ta petlani ozaytirmasdan, ko'paytirmasdan to'qib chiqamiz. Mana qizlar, 36 petladan 3 qator to'qib kelganimizdan keyin ozaytirishga o'tamiz. Endi o'zlaring bilganlaringdek har bir qatorda, masalan, bu qatorda 4 ta to'qiymiz, bitta ozaytiramiz. Undan keyingisida 3 ta to'qiymiz, bitta ozaytiramiz. Undan keyingisida 2 ta to'qiymiz, bitta ozaytiramiz. Shuna qilib ozaytirib kelamiz.
Ana kızlar bitta qatorda 4 ta to'qidim, bitta ozaytirdim. Petlamiz 30 taga tushdi. Endi keyingi qatorda 3 ta to'qiyman, bitta ozaytiraman. Ana kızlar 24 ta petla tushirdim. Endi undan keyin 2 ta to'qiyman, bitta ozaytiraman. Ana kızlar oxirida ozaytirib, tikib, içini doldurdum, yaptım. Ve şu püştü ip bilen az yine çizikler dikip çıktım. Biberonumuz, bulgamız tayyor oldu. Bana kovurcağımız soskası, butulkası, butulkası hem hot düşündüğü gibi olup, burası çırol duradı. Kollarını şuna kıp kurtarıp koysaları, püşüp durken de duradı. Bana, hazır bütün narsalarımız tayyor oldu. Sizlere tokup görürler, etiborlar için kodlar ahmadı.